Shuncha oyoq kiyimni qayerdan olar ekan bu? Topgan oyligiga shu oyoq kiyim oladimi deymanda. Yana g'iybat qilishyapti. Yanachi, voy, har bitta oyoq kiyimiga kiyimim olsa. Mani g'iybat qilib charchamadinglarmi? Agar shartimga ko'nsanglar, sizlarga zo'r sirimni ochaman. Qanaqa shart? Mani boshqa g'iybat qilmaysizlar. Mayli. Qani unda ketdik, ovsinjonlar. Ketdik. Voy, mana buni qarang. Voy, buni qarang, qizimga rosa mos ekan. Voy, bu ovsiningiz biladi qayerdan narsa kiyishni. Ovsin, biz ham mana bunaqa модный oyoq kiyim kiysak bo'lar ekan a? Flo do'konlari sovg'alar ulashadi. Hayit munosabati bilan 29, 30, 31 mart kunlari yangi to'plamdan siz 400 ming so'mlik poyabzal xarid qilsangiz, sizga 100 ming so'mlik sertifikat taqdim etiladi. Aksiya erkaklar, ayollar, bolalar bo'limidagi yangi to'plam poyabzallari va Toshkentdagi 5 ta filiallarda hamda Andijon va Samarqanddagi filiallarda ham amal qiladi. Sovg'alar kassa hududida joylashgan. Poyabzalni xarid qiling va istalgan birini tanlab oling. Bizning manzil: Flo Qoratosh, Qoratosh ko'chasi 2, Korzinka, Qoratosh yon tomoni, Samarqand darvozaning ro'parasida. Bu sertifikatga keyingi safar narsa olamiz. Unda sovg'alarimizni tanlaylik. Ovsinjonlar. Voy. Shartim esinglarda-ya? Boshqa g'iybat qilmaysizlar. Yo'q, biz g'iybat qilmaymiz. Pismoq shu paytgacha yetmabdi-ya. Ichidan pishganda.